Bekobodlilar uchun mana shu videomni ko'rishni tavsiya qilaman. Harakat qilaman oxirigacha borishlikka. Atmosfera вообще zo'r, tozalik вообще zo'r. Endi mana shu tozalikka o'zimiz yaxshi ushlatsak bo'ldi. Bilishimcha mana shu yo'lak bu taraf qizil, bu yoq taraf seriga bo'yab chiqilgan, oxirigacha bo'lishligi kerak. Ko'prik ustidan ham mana shu joyni olib qo'ygim keldi. Shunchaki karkasi bor edi bo'ldi. Mana shunaqa chiroyli bo'lib qoldi. Bu yoqda o'rtoqlar sohil bo'yi kafesini ko'ryapman, hali faoliyatini boshlamagan bo'lsa kerak. Bu yoqda esa shaxmat maydonchasi qilib qo'yishibdi. Voshe chiroyli. Chapqalak. Yaqinda ko'rgan kishilar so'rab qolishganda, "Shu yerda ko'p video olasiz, bu boshdan oxirigacha zontik bo'ldimi?" deb so'rashganda, "Yo'q, boshdan oxirigacha emas, metanchasi boshidan sarxurgacha bilganlar ko'p, sarxurgacha bo'ldi. Yana dalcha bossak bilamiz." Chiroyli. Короче, bekor bo'lib qolsangiz, qayerlardan bilmasangiz, mana shu tarafga ham keling. Gagarin yaxshi lokatsiya, lekin bu ham yomon emas bo'ldi. Bolalardan xastalansangiz bo'ladi. Mana shu narsani boshidan oxirigacha chiqishgan. Ikki tarafga ham. Joyidan suv oqizdirib qo'yishibdi. Вообще havo zo'r. Bulutlarni qaranglar. Yo'q o'rtoqlar, zontik oxirigacha bo'lmagan ekan, sarxurgacha bormagan ekan. Chunki zontik chiroyli, to'g'ri, ozroq qilinib, to'g'ri oxirigacha qilinishligini ham xohlamayman, chunki ertaga baribir bu yoqda qaruvchi bo'lmasa kerak, mas'ul odamlar bo'lmasa kerak. Avval bo'lmagan, endi bo'lmasa agar, chunki mana zontiklar shamolda sinib ketadi, temirlar osilib, xuning bo'lib qolgandan ko'ra mana shunaqa holatda qolgani men uchun yoqdi. Harakat qilaman boshdan oxirigacha olib borishlikka o'rtoqlar. Shu zo'r atmosfera. Vau. Kadrlar ham dahshat bo'lyapti, to'g'ri. Endi kamera olib chiqib oladimmi bilmadim, agar mobilda kimgadir kerak bo'lsa, videomizni beramiz oldimizga kelsangiz, asl formatini telefonda o'tkazib beramiz. Ovozini qaranglar, ovoziga mazza qilyapti odam. Mana shunaqa o'yingohlar ham qo'yishgan. Bolalar uchun mana u narsalarni zo'r qilishdi. Tagiga rezinka yiqilsa bola anaqa bo'lmaydi, shikastlanmaydi, lekin buni salgina yopishtirishni esdan chiqarishib kerak. Yo'q, bu o'zi yopishtirilmaydi, shunday qilib qo'yiladi. To'g'risi o'rtoqlar, menga rosa ham noqulay bo'lyapti. Hamma video kameraga olsam, hamma menga qarashyapti. Ta'jublanib, yo bo'lmasam g'alati holatda. Shunga sal video kamera oldida ko'proq ishlashligimiz kerak, yo bo'lmasam xullas uyalyapman olgani, baribir ham uyalsak ham olyapmiz. O'rtoqlar, shu videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsalaring, oxirroqgacha ko'rishlaringni tavsiya qilaman. Boshdan oxirigacha olib chiqdim. Qanaqa chiroyli joylari bor Bekobodimizni. Wow, real gap. O'zim cho'milgim kelyapti. Mana Sharcharoqga keldim. Vodik oldiga ya'ni. Bu yoqqa taniyotganlar bo'lsa, Bekobodimizni Vodiki shu eng mashhur Vodik o'rtoqlar. Musofir buyurib taniyotgan. O'zi shu yerda yurib ham tanimay qolsalaring kerak bu. Atmosfera bu. Holatdan ishlik salgina qiyin. Aslida chiroyli bo'lib ketganda, chunki mana bunaqangi yog'ochdan o'tiradigan joylar qo'yishni xotirlanmagan ekan. Balki xotirlanmasa kerak bular. Mana bunaqangi skameykalar ekan. Bu kачествоsi zo'r, вообще qibilmaydigan, liqilmaydigan, mazza qilib o'tiradigan joy bo'libdi buyoqlar. Ozgina o'tirib dam olamiz. Mazza. Bekobodlilar qanaqa chiroyli bo'lib ketdi bu metal ko'chalari, tanib bo'lmayapti-yu. Bu nimasan san? Bu lokatsiya o'zimni taxminimcha shu eng yaxshi lokatsiyalar bo'ldi shekilli, aylanish uchun yo boshqa narsalar uchun ham mana shu yerga kelib dam olsangiz вообще mazza. Daryoni bo'yida, mana bu go'zallikdan boshidan metsanchasidan tushib olasiz. Mana shu oxirigacha Tashkentskiy most deydi, o'sha Tashkentskiy mostgacha mazza qilib ketasiz. Gap yo'q.
Charxpalak bir marta aylanib oldi. Qorong'i tushib qoldi. Shom bo'lib qoldi. Buyaqlar o'zini holatida. Qanday bo'lsa o'shanday holatda turibmiz. Nima yangilik bo'lishligi mumkin bu yoqda oxirida. Yo'q, yangiliklar bu yoqda juda ham o'zgarishlar katta emas. Mana shu o'tlarni inobatga olmasak, ko'm-ko'k bo'lib ketgan.